Farg'ona viloyatining Besharoq tumanidagi Rabqon qishlog'ida xaridi davlatimiz mustaqilligi bayrami arafasida xalqaro turnir tashkil etish yaxshi an'anaga aylanib qolgan. Farg'ona viloyati hokimligi, yoshlar siyosati va sport boshqarmasi, boks federatsiyasi hamkorligida o'tkazilgan bu yilgi qiziqarli bahslar istiqlolimizning qutlug' 32 yillik shodiyonasiga bag'ishlandi. Yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun shiori ostida uyushtirilayotgan bellashuvlarda mamlakatimizning barcha viloyatlari va qo'shni davlat vakillari ishtirok etishmoqda. Musobaqada respublikamizning barcha hududlaridan tashqari qo'shni Qozog'iston, Qirg'iziston va Tojikiston respublikasidan jami 200 ga yaqin sportchi o'g'il-qizlar 16 vazn toifasida kuch sinashmoqda. Bu yil 12-chi bor uyushtirilgan qiziqarli bellashuvga ishtirokchilarning puxta tayyorgarlik bilan kelganliklari hakamlar va musobaqani jonli tarzda tomosha qilayotgan ishqibozlarning ham e'tiborini tortmoqda. Ayniqsa mezbon jamoasi bo'lgan Rabqon boks maktabi Andijon, Jizzax, Xorazm viloyatlari, Qoraqalpog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston respublikalari vakillari va qozog'istonlik bokschilarning tezkor va shiddatli harakatlari barchada yaxshi taassurotlar qoldirmoqda. Murosasiz kechayotgan bahslardan shu ma'lum bo'ldiki, musobaqaning yarim final va final uchrashuvlari ishqibozlarga bundan ham shiddatli bellashuvlarni taqdim etadi. Xalqaro turnir 25 avgust kuniga qadar davom etadi. Musobaqaning borishi xususida keyingi dasturlarimizda xabar beramiz.